Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xayrli kech hammangizga. Charchamayapsizlarmi? Xo'p, birikki okalar so'rashgan ekan. Dorog'ay nima? Nar modaligini qattan bilsak bo'ladi, norchini deb. Men o'shanga ko'rsatay deb mana olib keldim. Mana hozir sizlarga qo'lim bilan olib ko'rsataman. Mana ash qushimizni dorog'ay bo'ladi mana. Bu dorog'ayligi kokil dorog'ay bo'ladi bu mana. Kokil dorog'ay. Qoralari boshidagi o'tgan qora paloskasini ko'rasizlar. Ikkita quloqini ko'rsanglar ham bo'ladi mana. Ikkita quloqi. Xo'p, buni mana pechati, ya'ni nori ko'zdan o'tgan. Boshini ko'rsanglar ham bo'ladi mana. Qanaqaligini. Mana mana shu kokil dorog'ay bo'ladi. Savani dorog'ay mana shu bo'ladi o'z. Bu dorog'ay degani to'da boshi bo'ladi. Mana shu dorog'ay qarab qayerga uchsa, qolgan to'dadagilar hammasi o'sha qarab uchadi. Bu yo'l boshlovchi bo'ladi bu dorog'ay. Endi yana bitta akamizni norchini nar modasini so'ragan ekanda, mana shuni farqini harakat qilib beraman tushuntirishga. Mana bu norchimiz ajoyib norchi bu. Mana boshlarini ko'rsanglar ham bo'ladi. Mana uyimizni uchib ketdi.